24 yil kutdim ha. 24 yil. Alo? Do'stim, yaxshimisan? Isib ketmayapsanmi? Kecha to'yim bo'lgan, telefon qilma manga. O'rtoqlarim, mana buni yechamiz a. Ha? Jo'ra, hol ahvol so'rab telefon qildim-da. Telefonlar kerak emas, hozir faqat siz keraksiz menga. Alo. Uydagilaringiz bo'lsa kerak, bemalol gaplasha olavering. Yo'q, o'rtoqlaringiz. Qazi kerak emasmi? Qilma telefon. Davom etamiz, hazilkashlik o'rtoqlar. Uf, hamma telefonni o'chirib qo'ygan-ku bu. Nimadan telefon qilishyapti? Hamma telefonlar sindirdim-ku. Konditsioner pultidan telefon qilishyapti. Ha? Alo. Hozir bular televizorni pultdan ham qiladi. Borib sindirib keling. Bo'ldi, qutuldik. Oyposh, qaysi joyga keluvdik? Mahsi yetishga. Hozirda. Naknasi ekansiz. Qayerdan telefon qilyapti? Alo. Do'stim, aniq qazi kerak emasmi? Hayotimdan chiqib ket!